Vatan muqaddas dargoh, uning har bir qarichini asrab avaylash barchamizning burchimiz. Shu yurtda tug'ilib kamol topgan inson borki, umrining oxirigacha unga nisbatan muhabbat bilan yashaydi bizningcha. Farg'ona tumanidagi 24-chi umumta'lim maktabida ilk marta ochilgan yosh gvardiyachilar sinfi ham vatanga xizmat qilishni maqsad qilgan yoshlarni birlashtirdi. Ixtisoslashtirilgan sinfning tashkil etilgani katta tantanaga aylanib ketdi. Bu sinfni tashkil etishdan maqsad o'quvchilarni maktab davridayoq, maktab partasidayoq vatanparvarlik ruhini singdirish, vatanga bo'lgan muhabbatini oshirish va harbiycha tartib intizomni o'rgatish. Bunday sinflarni 2024-25 o'quv yilida tumanimizdagi 64 umumo'rta ta'lim maktabida to'liq ochishni rejalashtirganmiz. Qayd etish kerak, Milliy gvardiyaga o'quvchilarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash orqali ularda huquqbuzarlikka qarshi immunitet hosil qilish, maktablardagi axloqiy ruhiy muhitni o'rganish, maktab, oila, mahalla zanjirini mustahkamlash va davomatni yaxshilashga ko'maklashish borasida aniq vazifalar belgilab berilgan. Shu kungi tadbirda ushbu kabi ma'lumotlar yetkazilarkan, o'quvchilar yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalashga qaratilgan chora-tadbirlar doirasida yosh gvardiyachilar ixtisoslashtirilgan sinflari faoliyatini tashkil etish ishlari davom etayotganini bildirildi. Milliy gvardiyachilar xodimlariga havasimiz kelardi. Qiz bola bo'lishimga qaramasdan men shu sohaga qiziqdim va bu sohani mahkam ushlab albatta kelajakda yetuk Milliy gvardiyachi qiz bo'laman. Tadbirda maktab o'quvchilari tomonidan badiiy dastur namoyish etilib, kuy-qo'shiqlarda xurlik va vatanparvarlik g'oyalari tarannum etildi. O'g'il-qizlar intizomli, bilimli bo'lib ulg'ayishiga, a'lo baholar bilan ota-onalari va ustozlari ishonchini oqlashga qat'iy ahd qildilar.